Bugungi videoda sizlar bilan eng katta titan hisoblangan Shimo qanchalik kuchliligi va Shimo haqida ham gaplashamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar My Film News kanalidasizlar. Bugungi videoda sizlar bilan Shimo qanchalik kuchliligi haqida gaplashamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Shimo legendarni Pictures tomonidan yaratilgan Godzilla'ga o'xshash titan bo'lib, 2024-yilgi Godzilla va Kong Imperiya filmining 2-chi darajali yovuzi hisoblanadi. Qadimgi yirtqich xavfli va katta titan bo'lib, uni g'ovakli yerning xavfli kuchga ega va sovuq muzotadigan titan deb hisoblashadi. Shimo Scarning buyruqlarini bajarishga majbur, o'zi xohlamasa ham. Shimo Scarga butun dunyoda hukmronlik qilishga yordam berish kerak va unga yordam berib kelayotgandi. Toki Godzilla va Kong yangi imperiya filmigacha. Tashqi ko'rinish: Shimo juda katta to'rt oyoqli titan bo'lib, o'zi chitrauvchilar bilan qoplangan mustahkam titan. Ajoyib oq rang, har bir oyog'ida ko'k turnoqli va to'rtta ko'k kristalli tagamizitlar bilan tugadigan juda uzun dumi bilan chiroyli ko'rinadi. Uning bosh oldinga qaragan ikkita ko'k ko'zlarga ega, boshining orqa qismidan gorizontal burchak ostida chiqib turadigan ko'k rangli kristal shpiklar bilan bezatilgan, shunga o'xshash shaffof shpiklar uning orqasida oqib o'tadi va uning yon tomonlarida bo'yindan dumigacha tagamizitlargacha davom etadigan doimiy qator o'tkir chiziqlar joylashgan. Katta o'lchamga qaramay, Shimoning qorni va oyoqlari juda nozik hisoblanadi. Shimo o'zining Frostbite portlashini zarar qilganda, uning ko'zlari va ko'k shpiklari oppoq porlaydi va orqa qismidan bug' chiqaradi. Oddiyroq qilib aytadigan bo'lsam, Shimo o'z suvuq nafasini chiqarganda, muzda chiqadigan tutun Shimoning orqasidan chiqadi, ya'ni kristallari orasidan. Qobiliyatlar: Shimoning bioklinik tabiati. Shimo termoregulyatsiya fiziologiyasiga ega, u atrof muhit haroratini muzlashgan pastga tushira qodir. Qobiliyatlar: Shimoning bioklinik tabiati. Shimo termoregulyatsiya fiziologiyasiga ega, u atrof muhit haroratini muzlashdan pastga tushirishga qodir. Bundan tashqari, uning mavjudligi uning atrofidagi yer minerallari, o'simliklar va suv kabi narsalarni muzlatib qo'yishi mumkin. Uning tegizishi hatto Skaruni qamab qo'ygan vulqon g'orlarini muzlatib qo'yishi ko'rsatilgan. Ayoz chaqishi: Shimo og'zidan kuchli konsentratsiyalangan muzlash nurini chiqarib yuborishga qodir. Bu sovuq chaqishi deb nomlanadi. Bu nur juda past haroratga ega bo'lib, Godzilla va Skar kabi juda kuchli titanlarni muzlatib qo'yishi mumkin. Shuningdek, u Kongning o'ng qo'lini qattiq muzlashi va vaqtinchalik hizlantirishi mumkin, chunki unga tuzalib ketish uchun trapper qo'lga bes qo'lqopini kiyish kerak edi. Ya'ni Shimoning sovuq muz nafasi qaysi titanga o'tsa, uchi titanni xuddi ilohga qanday zaharlaydi va o'zini yo'qotib qo'yadi. Qochishi ham qiyinlashadi, ya'ni Shimodan qochib ketishi. Shimo o'zining sovuq g'alabasini osmonga otganda, u monolit bo'ronni hosil qiladi. Uni faqat rivojlangan Godzilla atnavasi tezda tarqatib yuborishi mumkin edi. Taxminlarga ko'ra, 1000 yillar oldin birinchi muzik davrni boshlash uchun shunday qilgan. Chidamlilik: Shimo titanlar orasida eng katta titanlardan biri va chidamliligi ham ancha yaxshi. Eng kuchli chidamligi bor titanlardan biriga ega, chunki u Godzillaning normal at nafasidan kuchliroq bo'lgan, uning bo'yini nishonga olgandan uzoq vaqt davomida rivojlangan at nafasi ta'siridan omon qolishi mumkin va u Godzillaning oddiy at nafasi ta'siridan og'ir yaralangan yoki deyarli o'ldirgan ko'pchiligi boshqa mavjudotlardan ajralib turadi. Kuch va kurash: Shimo kuchli titan ekanligini ko'rsatgan, hatto Godzilla ko'p miqdorda radiasi iste'mol qilgandan keyin ham kuchini oshirgan va Kong jismoniy kuch bo'yicha unga tenglasha olmasligini isbotladi. U Kongga hujum qilmoqchi bo'lganda, Godzilla uni yerga urib yuborgandan keyin uni havoga uloqtirishi mumkin edi. Uni o'ng qo'ldan ushlab bino orasida uloqtirgandan Kong hech nima qila olmadi, chunki Shimo Kongdan taxminan 6-7 baravar katta. Shimo Rio de Janeiro'dagi jang paytida uni Skardan uzoqlashtirish uchun Kong bilan qilgan dumini hujumdan ham ishlatishi mumkin. U shuningdek Kongni bemalol ko'tarish va silkish uchun jalardan foydalanishi mumkin edi. Shimo shuningdek Skarni bemalol orqasida ko'tarib yurishi mumkin edi. Keyin esa Suko va Kongning umumiy og'irligini ham bemalol ko'tarib yurdi. Kongning og'irligi 160 ming tonna, Sukoniki esa taxminiy og'irligi 20 ming tonna. Shimo ustida
180 000 tonna üstida bemalol ko'tarib yurdi. Demak, 500 000 tonnani ham ko'tara olish mumkin. Yana ko'ngling qo'lida qo'lqopi bor va bottasi bor edi. Qo'lqop ham yengil emas, ko'ngini birinchi marta qanday ko'tara olmagan edi. Shimoning kamchiliklari, oldingi kamchiliklari, skal kristalli, Shimo skal tomonidan qo'llanilgan maxsus ko'k kristal bilan boshqarilar edi. Kristalning ta'siri ostida bo'lish titan muziga sezilarli noqulaylik tug'dirardi va uskar buyruqlarini bajarishga majbur bo'ladi. Suka ko'ngli boltasini Rio-de-Janeyroga yo'q qilish uchun olib keladi, keyin esa kristalni bolta bilan yo'q qiladi. Shimo oxir-oqibat kristalning ta'siridan xalos bo'ladi va skarni muzlatib qo'yadi, qimirlay olmaydigan qilib. Xo'sh, Shimo qanchalik kuchli degan savolga men Monster Wars'dagi, ya'ni maqfla olamidagi eng kuchli va eng katta titan deb aytaman. Shimo'ga gazlarning atnavasi ta'sir ham qilgani yo'q va faqat uning atnavasi Shimo'ni yiqitdi. Nima uchun yiqildi? Gazlarni ko'rmagani uchun. Agar gazlarni ko'rgani uning atnavasi tegmagan bo'lardi. Yana Shimo'ning ko'zi juda ham o'tkir ekan. U o'zining muzafasini juda ham yaxshi sezar ekan va film davomida o'ljasini nishonga tekkazdi. Ovoqli yerdagi jangda Shimo Godzilla'ni muzlatib qo'ydi va muzlatib qo'yotgan edi. Agar motor bo'lmaganda, Godzilla'ni Shimo qimirla olmadigan qilib muzlatib qo'yardi. Godzilla'ning oddiy holdagi atnavasi tematni parchalab tashladi. Godzilla'ning yangi va pushti ko'rinishdagi atnavasi esa Shimo'ga ta'sir qilmadi. Agar shu pushti kuchi energiyasi ta'sir qilmagan bo'lsa, demak Shimo voyetkamligi, chidamligi bo'yicha titanlar orasida birinchi o'rinda turadi. Shimo'ning energiyasi Godzilla'nikidan ancha kuchli. Shimo'ning energiyasi Godzilla'ning energiyasidan kattaroq. Godzilla'ning energiyasini chiqarganda juda ham ingichka ko'rinmoqda. Shimo bilan solishtirganda o'zi Godzilla energiyasi kuchli. Godzilla atnavasini ishlatganda orqasidan tikanlari yonadi. Shimo'da esa kristallari filmda yaxshi ko'rinmagan bo'lishi mumkin. Nima uchun? Chunki Shimo'ning kristallari oq rangga yaqinroq, ko'k aralash bo'lgani uchun Shimo'ning kristallari yongani yaxshi ko'rinmagan bo'lishi mumkin. Bugungi video shu edi. Bugungi videoda sizlar Shimo'ni qanchalik kuchliligi va Shimo haqida bilib oldinglar. Shimo haqida hali yana gaplashamiz. Bu videoda qisqacha gapirib o'tdim. Shimo haqida gaplashadigan hali juda ham ko'p gaplar bor. Agar sizlarga dizayner kerak bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga Magneto dizaynerni tavsiya qilaman. Sizlarni agar YouTube kanalingizda bo'lsa yoki sizlar PUBG'chi bo'lsangiz, sizlarni videolarga banner yoki logotiplar kerak bo'ladigan bo'lsa, Magnetoni o'zlari qilib beradi. Xohlaganingizcha qilib, o'zingiz etsangiz, o'zingizni fukushiradek, ya'ni xohishingizni yiqilib, zo'r qilib tayyorlab beradilar. Ma'lumotlarni, kanallarni va ichkalarini opisaniyada qoldiraman. Bemalol o'tib zakot berursangiz bo'ladi. Bilasizlar, Shimo kino Blaster Shimo Godzilla va Kong yangi imperiya filmida 2-chi darajali yo'z bo'lgan. Agar sizlar Shimo Godzilla va Kong yangi imperiya filmini ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana Telegram kanalimga o'tinglar. Mana Telegram kanalimda kino kanal ochganman. Kino kanalimiz linkasi opisaniyada bo'ladi va bizning asosiy kanalimizga kirsangiz, asosiy kanalimizda ham kino kanalimiz linkasini tashlab qo'yganman. Kino kanalda 2014-yilda chiqqan Godzilla'dan boshlab Godzilla va Kong yangi imperiya filmigacha borgan Apple TV Plus chiqargan mana Maxluqlar merosi serialining barcha qismlari ham bor. Asosiy kanalimizda esa butun dunyodagi kino yangiliklaridan xabardor bo'lib tursangiz bo'ladi. Kino yangiliklaridan bexabar qolmaslik uchun Telegram kanalimizga o'tinglar, ssilka opisaniyada bo'ladi. Ikkala kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Bittasi asosiy kino yangiliklar va ma'lumotlar kanalim. Yangi video chiqarsam o'sha asosiy kanalimga tashlayman. Kino kanalimga esa faqat kino, serial, multfilmni tashlayman. Barcha kanalga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bugungi video shu edi. Agar sizlarga bugungi video yoqqan bo'lsa, like bosib, podpiska bosib, yerdan chiqmasin. Agar sizlarga video juda ham yoqqan bo'lsa, o'rtog'ingizga ham jo'natib qo'yinglar. Keyingi video nima haqida bo'lishini kommentariyada yozib qoldiringlar. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.